Ismat, tur, magazindan bitta muzdek suv olib kel. Nima qilasiz, dada? Ha, nima qilaman, a? Nima qilsak ekan? Olib kel, qancha bo'lmasa icharmiz. Ha, variant lekin. Tur, kuchak. Ismat, Bu, dada. Tuflim artib qo'yma. Qayerda edi? Холодильник da ko'r qani. Hozir. Dada, холодильник da yo'q-ku. Pomidorni yonini qarachi. Ah, Xudoga shukur. Ismatjon bolam, salfetkani uzatib yubor. Nima qilasiz, dada? Tur, onangni chaqirdi. Xo'p. Nima qilasiz? Aya, dadam chaqiryapti. Nimaga? Menimcha, u savolni bermaganingiz ma'qul. Menga qara, bolam, 25 ga kirding. Uylanasanmi? Nimaga, dada? Xotining bo'ladi. Keyin nima qilaman? Ha. Hali bor ekan, a? Nimaga? Tur, akang chaqirdi. Samandar! Hop. Bor, menga magazindan sigaret olib kel. Nimaga, dada? Aka, 5000 sigaret berib yuboring. Ты такой дерзкий, как пуля резкий.